Pastasi oltin pastga ketsa tamom. Qancha bo'ldi, aka? Akalar, 6 200 000 so'm savdosi bo'ladi. 6 200 mi, 5 200 mi? 6 200. Dehqonmisan, jilsa, orangga qara. Bo'ldi, mana ham bozor aka. 62. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Rustamjon uz kanalining hurmatli obunachilari, chorva ishqibozlari, o'zak ishqibozlari. Akalar, bugun biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Shahidon chorva bozoridamiz. Bugungi bozor narx-navolarni yoritib beramiz. Xudo xolasa, videolarimiz ko'rishdan avval bir donadan like bosib, qo'llab-quvvatlab turaverasizlar. 6 200 ming so'mga savdosi bo'lyapti. Hali bitgani yo'q. Bo'y-bastilari 85 atrofida kelaveradi. Mana, o'najin. Lekin shvedcha chiroyli o'najin ekan, mana. O'zi ham chiqib qoldi. Xo'p, ketdik, endi navbatdagilarga o'tiramiz. Uzoq yaqindan keladiganlar lokatsiyani olib kelaverasizlar. Telegram kanalida lokatsiya bor. Nechi puldan ekan, usta aka, bular? Ularni bunisiga 7,5 deyapmiz. Bunisi 8 deyapmiz, kam bu. 7,5 ga. 8 kam. 8 kami bor. Bo'y bastilari 85 atrofida kelaveradi. Savdo bo'ldimi? Bunisi 64 shunaqa savdo bo'lyapti. Bunisi 64 savdo. 7 dan chap o'tyapti, o'tsa. Bunisi 7 dan chapcha o'tyapti ekan. Zo'r. Bozoringizni bersin. Mayda, savdo qattiq qizyapti. Yo'q, o'rta. Nechi pul? 63. 6 300 ming so'mga savdosi bo'lyapti. Bo'y bastilari 85 atrofida kelaveradi. To'y uchun deb bo'ladi. Jiddiy yuradi. Beray. Bor aka. Nechi puldan ekan bular? Puli? 10 milliondan. Mana. 10 milliondan xayri kami bor. Bo'y bastilari hammasiniki 85 plus kelaveradi. 90 ham desak bo'laveradi. Eti bor hammasi. Chiroyli o'g'lazlardan. Xo'p, navbatdagilarga o'taveramiz. Endi sekin mana shu qarab yursak. Qancha bo'lyapti? Qancha? 82. Mana 8 200 ming so'm savdosi bo'lyapti. Qo'y vastilari 95 atrofida kelaveradi mana. 8 200 ming so'mga savdo bo'lyapti. Nega chiroyli? Zo'r. Rustamjon. Rustamjon, Rustamjon. Voy! Sho'r bo'ylar. Xo'p, endi tomonga o'tsak. Aka, 12 dan kam. 12 dan kami bor. Qayerda mashinadan bag'i ekan a? Yo'q, mana 1 2 3 Uchtasi 12 dan kam bor. Savdo bo'ldimi, bo'lmadimi? Qanchadan? 9 dan savdosi bo'libdi. Bo'y bastilari 1 5 plus. 1 10 ham kelib qolsa kerak balki. Bular nechi puldan? 10 kam. 10 kami bor. Xo'p, savdo bo'ldimi? Ha, Qancha? 8,5 qilishdi. 8,5. Zo'r. Nomer qo'yib qo'yamizmi? Nomer? Ayting. 91. 91 lik. 251 251 77 78. 77 78. Zo'r, bozoringiz bersin. Ket. Sekin. Mana qarab ketaveramiz. Xo'p. Nima deydi? Ustaga hormang. Nechi puldan ekan bular? 12 dan kami bor. Qaysi biri? Bu hammi? To'rttasi 12 dan kami bor. Bo'ylari nechi chiqadi? Bo'yi? 1.5 plus kelaveradi, ha? To'rttasi. To'rtalasi 12 dan kami bor. Zo'r. Mana shu to'rtta olasizmi sizda? Ag'iyammi? 12 ta bor. Nechi puldan nechi pulgacha mol bor? 9 milliondan 12 milliongacha. 9 milliondan 12 milliongacha 12,5 kam bor. Mol bor. Xo'p, endi sekin ko'rsatsak, akalar. Qanchaga beradi? Gap chetida qolyapti, gap. Zo'r. 9 milliondan 12 milliongacha, 9 milliondan 12 milliongacha mol bor, akalar. Hop, mana shular 9 million bo'lsa kerak. Bo'y bastilari 85 dan u yog'i 1.5 plyusgacha ekan. Bu ham 85 plyus kilo bo'lsa kerak. Zo'r. Stop. Hop, hozir nomerlarni olamiz sekin. Qancha bo'ldi? Endi. Endi. Ketdik. Nomer aytib qo'yingchi, usta aka. 93 688 10 98. 93 688 10 98. Gap yo'q. Bozoringiz bersin. Ketdi. Mana shu yerga qarab sekin yuramiz, yuramiz, yuramiz. Mana shu yerda savdo bo'lyapti hozir. Qaysi? Qancha bo'lyapti? 26 million. Zo'r edi o'g'lim. Qora. Ustaga qancha bo'lyapti? Mana to'rtta o'g'li. Nech pul? 30 million. 30 million. To'rtalasi 30 million. Zo'r. Yo'q, Mana birinchisi bo'y bastilari hammasiniki yo'q. 1 metr plyus kilogramm. Bu olgan emas. Hozir narigilarni ham ko'rsatamiz. Yo'q, yo'q. Yo'q, jon tog'a, meni ham to'g'ri. Xo'sh, boladan boshlab mana shu shvedgacha. 30 milliondan. 30 millionga barakasi. Savdosi bo'lyapti, hali baraka bo'lmadi. Zo'r. Qancha bo'ldi usta aka? 9,5 deyapti. Yurmas ekan, 9,5 deyapti. Usta aka, nechi puldan bular? Aka, mana shundan bu yoq 9 dan kam bor. 9 danmi? O, mana. Arzonroq joyda ham bor ekan, 9 dan kami bor. Monolar ham 9 dan kami bor. Mana shunda 9 dan kam. 1 metr plyus, a? 1 metr bor. Navs kamroq bo'lishi mumkin. Qolgan plyus. U yog'i nechi puldan? U yog'i 10 milliondan nariga ikkita 12 kam bor. 12. Xullas 9 milliondan 12 milliongacha mol bor. Ha, ikkitasi 12, qolgani 10 dan. Ularni bo'ylari nechi? Shu 1 plyus hammasi aka. Hammasi 1 plyus. Ikkita biri 10 plyus. Biri 10 plyus. Nomer aytib qo'yingchi. 93lik. Hop. 139 Hop. 18 85. Gap yo'q. Bozoringiz bersin. Qaysidir bir savdo bo'ldimi? Ha, savdo bo'ldi. Qaysi bir qancha? Bitta ko'rsatib keting. Mana shu 7,5 bo'lyapti. Savdosi 7,5 bo'lyapti ekan. Hali berishgani yo'q. Bozoringiz bersin. Rahmat. Xo'p, navbatdagilarga o'tamiz. Voy jonivor, buni qancha bo'ldi ekan jonivor ketib qoldi. Voy, nechi pul aka? Savdo bo'ldimi? Qancha? 83. 9,5 kami bor. 83 savdosi bo'lyapti. Qo'y bastilar 1 metr plyus kelaveradi. Voy, voy. Ustaga nechi puldan bular? 9 dan kam. Mashinasi yo uchalasimi? Uchalasi. Ya. 9 dan kami bor. Qo'y bastilar 1 metr atrofida kelaveradi. Xo'p, endi bu tomonga o'tsak. Nechi pul berishdi? Nechi pul mana shu? Mana shu. 9,5. Mana shular 9,5 dan ekan. Bolalar polvon olgan ekan. Hali savdo berishmadi menimcha. Pul berishmadi hali. Va olmanglar. Nechi puldan bular? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Siz? Yaxshi. Rahmat. Bularda do'st 10,5 dan. Uchalasi ham? Uchalasi ham 10,5 dan, ha? Zo'r. Savdo bo'ldimi? Qancha? 9,5. 9,5 9. Bu sizdanmi? Yo'q. Bu sizdan emas. Uchalasi, ha? Zo'r. Bo'ylari necha chiqadi? Bunisi 1.5, 1.7, 1.8. 1.8, 1.5 dan chiqadi. Bular 1.5 dan, bular 1.7, 1.8. Mana yangi qurilgan istashkaligi katta ko'rsatyapti-mi? Adashib ketyapman hammanikida. Nomer aytib qo'yingchi. 94 Hop, 798 hop. 32 02. 94 798 32 02. Gap yo'q. Dastlabki ham bor sizda? Qaygacha? Vodiy. Vodiy bo'ylab dastlabkilari bor. Gap yo'q. Bozoringizni bersin. Xo'p, Akalar, shvedchalarga o'tadigan bo'lsak. Qarang, mana yerda ham shvedchalar bor ekan. Berasizmi? Bu ham chiroyli bo'lsa ekan. Nech pulga? Qancha? 13 chiqyapti desakam. Savdosi, ha? Gap yo'q. 13 millionga savdosi chiqyapti ekan, lekin zo'r narsa ekan bu. Qo'y bastilari 1.5 plyus. O'yinni qarang. Zo'r. Bunisi nech pul aka? 12 kami bor. Savdo bo'ldimi? Qancha? 10,5 savdosi, lekin bu ham pachka narsa ekan, muborak. Keyiniga mana. Baliq bo'lib ketibdi-yu. Gap yo'q. Xo'p. Ustaga qanchaga chiqdi? 8,5 bermayapman. 8,5 ga shvedcha yaxshi narsa ekan bu ham. 20 bering. 8,5. Gap yo'q. Bo'ylari 1 metr, atrofidagi o'rtaga 95 bir. Tomonda endi mana. Jupiga 20 so'rashdi. Bo'ylari bular ham bir plyus bo'ladi. Xo'p, akalar. Videolarimizni shu yerda yakunlaymiz. Xudo xolasa. Birdan laykni bosib qo'llab-quvvatlab turaverasizlar. Bugungi bozor qanday bo'ldi? O'z izoh fikringizni yozib qoldiring akalar. O'najin bozor mana shu yerda tugadi. Bu tomonda u kattalashib ketyapti boqmalar. Yemga tayyorladik. Yemlanganlar ham bor. Bugun bozor yaxshi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Birdan like bosib, kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Allohga shukr.